Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Hozirgi davrga kelib, yo'l qurilishi uslublarida bir qancha o'zgarishlar bo'ldi. Asfalt va turli yo'l qoplamalari yasash o'zlashtirildi. Ammo dunyoning ayrim joylarida yo'l degan tushunchani faqat shahar ichida his qilishingiz mumkin. Shahar tashqarisiga chiqishingiz bilan yo'l degan nomning o'zi qoladi xolos. Qo'porilgan joylar, chuqurlar va yana turli noqulayliklarga birin-ketin uchrayverasiz. Bugungi dasturimizda dunyoning ana shunday eng xavfli yo'llar haqida bilib olishingiz mumkin. Galion tunneli, Xitoy. Galion tunneli Xitoyda joylashgan bo'lib, 1972-yilda tashqi dunyodan ajralib qolgan qishloq aholisi o'zlari uchun yo'l qurishadi. Odatiy yo'lni qurishni yagona yo'li tog'larning orasidan tunnel ochish edi. Tunnelning uzunligi 1200 metr, balandligi 5 metr, kengligi esa 4 metrni tashkil etadi. Har yili minglab turistlar tunnel nomi bilan atalgan qishloq aholisini va tunnelni ko'rgani tashrif buyurishadi. Kapitanlar yo'li. Yangi Zelandiyaning betakror go'zalligiga yetadigan boshqa joy bo'lmasa kerak, ammo siz ushbu tor yo'lni ko'rib, o'z hayotingiz to'g'risida qayg'urishni boshlaysiz. Bu yerda faqatgina eng tajribali haydovchilargina o'ta olishlari mumkin. Yo'llarni o'rab turgan toshlar juda xavfli bo'lib, salgina xato tufayli jarlikka qulab tushishingiz hech gap emas. Yangi Zelandiyadan qochib ketishning imkoni yo'q. Bu yerda hatto tajribasiz haydovchilarni yo'l boshchilik qilishiga qarshi choralar ko'rilgan bo'lib, ularga mashinani ijaraga olganlar, shu yerda sug'urtasi bo'lmaganlar kiradi. Dalton shossesi, Alyaska. Bu yo'l dunyoning eng ovloq yo'li hisoblanadi. Yo'l Trans-Alaska yonidan o'tgan bo'lib, yon atrofida o'rmondan boshqa hech narsa yo'q. Bu yo'ldan o'tmoqchi bo'lsangiz, kerakligicha oziq-ovqat va ichimlik suvi g'amlab olishingizga to'g'ri keladi. 667 kilometrlik ushbu yo'lda atigi 3ta aholi yashash punkti joylashgan bo'lib, unda faqatgina 60 nafar odam yashaydi. Zojila Pass, Hindiston. Ladak va Kashmirni birlashtirib turadigan bu yo'lning uzunligi 9 km bo'lib, u dengiz sathidan 3353 metr balandlikdan o'tadi. Yo'l shu qadar torki, bu ham yetmagandek, unda uy hayvonlari bilan yonma-yon harakatlanishingizga to'g'ri keladi. Hech bo'lmaganda, ushbu xavfli yo'l sizga Himalay tog'ining ajoyib manzaralarini ko'rish imkonini beradi. Kabul, Jallabod yo'li. Ushbu yo'lning uzunligi 60 kilometrga teng bo'lib, u juda xavfli, ketma-ket keskin burilishlardan iborat. Deyarli har kuni bu yerda dahshatli baxtsiz hodisalar yuz beradi. Lekin buning sababi faqat yo'lning o'zi emas, balki mahalliy haydovchilarni yo'l qoidalariga bo'ysunmagani sabab ham yuz beradi. Ayniqsa bu yer bir necha yildan buyon Talibonlar nazorati ostidaligi vaziyatni yana ham qiyinlashtiradi. So'nggi yillarda yo'ldagi o'lim qaydlari to'g'risidagi hisobot ko'rsatilmayapti. Balki mahalliy hokimiyat organlari uchun mazkur ma'lumotlar xavflidir. Nima bo'lganda ham, bu yo'l Afg'onistonning eng dahshatli va xavfli yo'lidir. Qamish yo'li, Norvegiya. Norvegiyada buni narvonlar yo'li yoki trollar yo'li deb atashadi va bu Norvegiyaning eng mashhur joylaridan biri. Chiroyli tog' yon bag'rilaridan ko'tarilgan ushbu yo'l 11 ta o'tkir burchakli keskin burilishlardan iborat bo'lib, butun dunyodan turistlarni o'ziga jalb qiladi. Norvegiya hukumati bu yo'l dunyodagi eng xavfli yo'llardan biri ekanligini juda yaxshi biladi, ammo shunga qaramay ular ushbu yo'lni kengaytirish harakatini qilishmaydi. O'lim yo'li, Boliviya. Bu yo'l ham xavfli yo'llar orasida eng mashhurlardan biri hisoblanadi.
Agar taqdirdan bo'lib, bu yerga kelib qolsangiz, 56 kilometrlik o'lim yo'liga tayyor bo'ling. Juda ehtiyot bo'ling, bu yo'lning eng baland nuqtasi dengiz sathidan 3600 metrni tashkil etadi va eng pastda esa 330 metrga teng. Yo'l juda tor bo'lib, ayrim joylardan bir dona mashina ham arang o'tadi. Asfalt qoplamasi yo'lning bir qismigina yetgan xolos. Qolgan joylar loy va balchiqdan iborat. Karnali yo'li, Nepal. Bu 250 kilometrlik avtomobil yo'li bo'lib, bu yerda yiliga 50 nafardan ortiq odam hayotdan ko'z yumadi. Yo'lning yuza qismi juda dahshatli bo'lib, bu yerga mashinalar kirish taqiqlangan. Eng yaxshisi bu yerga mototsiklda kelgan yaxshiroq. Turistlar bu yerdan haddidan osholmaydi. Odamlar bu yerda faqatgina yo'l tanlamas mashinalarda aylanma yo'llardan harakatlana olishadi. Garchi bu yerda avtobuslar qatnovi bo'lsa-da, lekin muammo xuddi Mavila o'lim yo'li singari. Bu yerda yo'l to'siqlari yetishmasligi bilan birga ko'chkilar va toshlar transportni xavfga qo'yadi. Bularning barchasi noxush oqibatlarga olib kelishi mumkin. Pokiston yo'li. Qoya toshlardan iborat ushbu yo'l dengiz sathidan 3300 metr balandlikda joylashgan. Ushbu yo'lda yurishga ruxsat berilganiga qaramay, mahalliy aholi bu yerda mashinada yurishni istamaydi. Yo'lning uzunligi 16 kilometrdan ortiq, lekin shunga qaramay, ba'zilar yo'lni piyoda bosib o'tadi, ba'zilar esa mototsiklda. Turistlar bu yerda ko'p emas, ammo bu yerda mahalliy aholi ko'chib yurishadi. Ushbu yo'l bir necha yuz yildan beri mavjud bo'lib, hech qanday avtobus qulashi va o'lim holatlari kuzatilmagan. Bunisi avtomobil yo'li emas, balki piyoda yuriladigan eng dahshatli yo'l. Tog'lar tepasida jarlikda joylashgan 1 kilometrlik yog'och taxta bo'lib, Uvashanda joylashgan yer yuzidagi eng xavfli yo'llardan biri. Jasur erkaklar bu yo'ldan o'tishga harakat qilishadi, ammo ko'p sayyohlar birinchi qadamni o'zidayoq dahshatdan qo'rqib ketishadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.